She'rning nomi o'tmishni gapirar bu satrlar. Bobolar qurib qasrlar, tarix so'zlar. Ko'p asrlar osmonda oy u quyosh almashib har kunlar. Bu olam siri sinovlarni o'ziga asrarlar. Allohim uchun Qur'on devorga satr bitganlar. Bu satrlar Alloh buyukligini bildirgan. Biz hammamiz osiy bandamiz, Alloh oldida gunohkor sharmandamiz. Shu davrlar ichida ne dinga sig'indi o'zbek. Alloh oldida osiy bir bandamiz. O'zbek o'zi nomi bilan o'ziga bek. O'zbek tuprog'ida Alloh nazari tushgan rostdir. She'rim, satrlarim so'zlar o'tmishni, bobolar ilmi-yu bilmin, yoshlar uchun saboq so'zlar. O'zbekiston kuylab o'tarman, o'tmishni she'riga bitarman. Yoshlardan bobolar bilimidan bitarman. Saharlab nola qilar, sayrar bu qushlar. Yaxshi tush ko'rdingmi deb so'zlar bu qushlar. Tashvish tortsang Allohdan umidvor bo'lib so'raymiz. Yaxshi o'qi namoz, hatto o'qimasdan Qur'on surani so'raydi. Minib olib shaytonga, birovni haqqini qo'rqmasdan yeganlar. 10 marta borib Alloh uyiga kelib olib chalar o'z sunnayni. Borar odamlar iymon uchun, insof uchun, borib kelib itoat, tarot ibodat uchun. Do'zaxlarda bo'larsan do'mbira, qilmasang amal. 5 kunlik dunyoda o'zliging va o'zbekliging yo'qotma. Amal qilmasdan gunohlar qilib shaytonga ortarsan. O'zing gunohlarga botib, o'zgani ham gunohkor qilarsan.